Tort. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Qo'chqorimiz bugun taroziga chiqarsak, живой holatda, kechga yaqin go'sht holatini ham inshaalloh bitta ko'rsatamiz. Tortchi. Kelini. Keling. Sig'adimi? Gerek. Jonivor. Dumbasi. Qisilib qoldimi? Sig'mayaptimi? Kirgizib yuborib u yoqdan bu yoqdan. Kirgan. Bo'ldi, to'xtang, to'xtang. Nima bo'lib qoldi? Ha, yo'q, mayli. 200 kilolik tarozi diqqat oshyapti-yu. Kirgizolmaysanmi u yerdan? Bir tomondan. Ha, o, o'tib ketyapti, u ana. Ha, ha. Yana ozgina. Ha, yana ozgina. Ha, Bu jonivor. tomonini hamda. O, ana. O'tdi. Ha, jonivor. Yurib.